Assalomu alaykum, Moyson Pro jamoasi. Mana bugun biz Jondordagi ofisimizga keldik. Jondordagi ofisimizda ish qizg'in. Ozgina обзорcha qilamiz. Обзорchaga e'tibor bering пенаlarimizga. Zo'r Magiclar bor, Dr. Berg mahsulotlari, восклari bor. Sal arzonroq Magiclar bor, активный ximiyalar bor, воскlar bor, pastda ko'rib turibsiz. Bu yerda сухой tuman uchun atirlar, turli xilda zo'r ideal turdagi premium atirlari bor, ko'ryapsiz. Mana bu yerda ham Magiclarimiz turibdi. Ustamiz mana bu yerda ishlayaptilar. Ustamiz nima yig'yaptilar deb o'ylaysiz? Bu invektor щит yig'ilyapti bu yerda, ko'rib turibsiz. Bu yerda ham invektor щитlar yig'ilgan. Hozir mana bu yerda invektor щитlar, bu keyslarimiz, orqada ham invektor щит, katta ekrandagi korpuslarimiz. Mana bu yerda ham katta ekranda korpuslarimiz bor, ko'rib turibsiz. Premium turdagi apparatlar. Bu yerda ham, bu yerda motor pompalar va tepasida elektr щитlar qotirilgan. Mana bu yerda 6 dona yangi turdagi keyslarimiz kelgan. Original сухой, kechqurun yonadigan сухой tumanimiz tayyor. Mana bu yerda полик держательlar, pastda pistolet держательlar, konsollar, plankalar turibdi. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, nimani куприоприемник og'izlari, shtekerlari, bypasslar, eski курокlar, так, щёткаlar turibdi, Raptor platalar turibdi, pastda NV10 куприоприемник, ICTlar, так, bu yerda dozator ulkalar, original va Xitoy bo'lgan насадкаlar, так, konsol boltlari, knopkalar, har xil turdagi mahsulotlar turibdi. Va bu yerga e'tibor bergan bo'lsangiz, hozir bu yoqqa o'tamiz. Elektr щитlar hammasi yig'ilib turibdi pastda. Elektr ustamiz mana bu yerda 30 dan ortiq nima keyslar bor, keyslarga ishlov beryaptilar, ular tayyor bo'lgani, bu yoq davomida tayyor bo'lyapti. Bu orqalarda ham bor, tepalarda ham hamma keyslar uchun alohida korobkalar kiritilgan. Xullas, ish qizg'in. Sizlar nima, Ramazon oyining oxirgi kunda turibmiz. Duo qilib qo'llab-quvvatlab turing, ustalarimizga kuch madad bo'ladi akalar. Rahmat, salomat bo'ling. Siz bilan Moyson Pro jamoasi bo'ldi. Qo'l ko'tarib qo'ying, usta aka.